Qadirli tomoshabinlar salom. BBC O'zbek televizion dasturida xush kelibsiz. Talibon qudratga kelganidan so'ng, ayniqsa shimoliy viloyatlarda yashovchi minglab afg'onlar Hayraton ko'prigi orqali o'tib, O'zbekistondan boshpana olish ilinjida bo'lishdi. Ammo O'zbekistondagi hayot afg'on qochqinlari uchun ko'pda orzu qilganlaridek emas. O'zbekistonda yashovchi afg'onlar har 3 oyda bir marta vizalarni yangilab turishlari kerak. Va tegishli hujjatlari bo'lmasa, farzandlarini maktabga yubora olmaydilar. Qat'iy qoidalar tufayli afg'on qochqinlarining bir qismi Afg'onistonga qaytishga ham majbur bo'lishgan. Qolganlari esa noaniqlikda yashaydilar. Hamkasbim Feruz Rahimi Termiz shahriga safar qilib, afg'on qochqinlari haqida hujjatli film tayyorlagan. Termizga birinchi bor kelishim edi. Biz jannatga kiryapmiz deb o'ylagandik. Zo'ravonlikdan qochish. Talibonning qarori xatida bo'lgan minglab afg'on O'zbekistonga qochgan edi. Afg'onistonda Oliy mahkamaning adliya bo'limida ishlardim. Aksariyat Afg'oniston bilan chegaradosh Termiz shahriga kelishgan. Bu shahar bir vaqtlar afg'onlar uchun tijorat va dam olish uchun kelinadigan joy edi. Biz bu yerda begonamiz. Hozir esa ularning ko'pchiligi boshpana izlovchilarni rasman qo'llab-quvvatlamaydigan tizim ixtiyorida. Ular uchun ta'lim olish imkoniyati yo'q bu yerda. Ular maktabga qabul qilinmadi. Men taqdirlari asoratda qolgan afg'onlar bilan suhbatlashaman. Ular boshqa biror yerga bora olishmaydi. Ortga ham qayta olishmaydi. Ahvolimiz kundan kunga yomonlashmoqda. Termiz haqida mutlaqo boshqa tasavvurda edik. Termizda taxminan 200 ming aholi yashaydi va u Markaziy Osiyoning eng qadim shaharlaridan biri hisoblanadi. Musulmonlar, ilk buddaviylar manzili bo'lgan Termiz taqdiri Iskandara Maqduniga tutash. Shahar Afg'oniston uchun shurolar arbiy qarorgohi bo'lgan. Qo'shnilarni bog'lash maqsadida Amudaryo ustidan do'stlik ko'prigi qurilgan. O'zbeklar shimoliy Afg'oniston aholisining katta qismini tashkil etadi. Ko'plab oilalarning qarindosh urug'lari har ikki mamlakatda qolib ketgan. 30 yildirki bu ko'prik Afg'onistondagi urushlarning aksi sadosi bilan yashaydi. Bu ko'prik shuro qushunlarining Afg'onistondan olib chiqilishiga guvoh bo'lgan. Talibonning birinchi hokimiyati paytida esa yopib qo'yilgandi. Keyin esa Amerika boshchiligidagi ishg'ol paytida yana qayta ochildi. Eng so'ngda Taliban hokimiyatga kelishdan bir necha hafta oldin afg'onlarning ommaviy qochishiga guvoh bo'ldi. O'zbekiston muhojirlar oqimini to'xtatish uchun o'z chegarasini yopdi. Termizga oshganlar ortga qaytishga majbur bo'ldi. Sarosima va istirob manzarasi. Va keyin hamma narsa o'zgardi. Do'stlik ko'prigi vahimali tarzda sokin. Taliban hozir chegarani nazorat qilmoqda. Avvaldan vizasi borlar bu yerdan o'tib qaytishlari mumkin. Yangi uy va yangi hayot. 20 yoshli Zarg'una ruhshunos. U yangi Afg'onistonda qoldirgan qo'rquvlari haqida gapiradi. Taliban bosgach o'zimni qamoqxonadagidek his qildim. Nafaqat men, butun oilam. Kelajagim nima bo'ladi deb qo'rqib ketdim. Balki kelajagim umuman yo'qdir. Televizion orqali qizlarni kuch bilan tortib olib, Talibonga erga berishayotganini ko'rdik. Yig'lardim. Darrov uydan chiqib borib, hamma narsani, hijob, paypoq, qo'lqop va yuz niqobi sotib oldim. Hech xaridom, mukammal iolatni do'stim. Afg'onistonga bahotir ke biadaroy maxtor dedi. Akalarimga Talibondan tahdid bo'lgach Afg'onistonni tark etdik. Tekshiruv joylarida Taliban bizni tanib qolib, shiya bo'lganimiz uchun ortga qaytarishidan xavotirda edim. O'zim bilan faqat mobil telefonim va xaltamda niqobim bor edi. Onam o'zi bilan namozi uchun mor toshi olib olganini bilmas edik. Chegarada ular xaltachalarimizni tekshirishdi. Ular tosh nimaligini bilishmas ekan.
Ular tosh nimaligini bilishmasin. Bukunan xeyli mi tarsidim. Tolibon tekshiruv nuqtasidan o'tib O'zbekistonga kirganimda yengil nafas oldim. Birinchi marta bunday yengil nafas olishim edi. Birinchi marta. Hech kim biz ayollardan ko'chaga chiqsak sababini surishtirmaydi. Erkaklar va ayollar ozod. Biz Afg'onistonda ko'chada yura olmasdik. Termizda bemalol ko'chada yuribman. Ammo bu ozodlik tuyg'usi uzoqqa bormadi. O'zbekiston qochqin maqomini tan olmaydi. Afg'onlar bu yerda 3 oylik ish vizasi yoki bir oylik sayohat vizasi bilan yurishibdi. Taliban hokimiyatni egallaganidan keyin mamlakatda ro'yxatdan o'tgan afg'onlar soni 13 mingdan oshib ketdi. Batafsil ma'lumot olish uchun O'zbekistonning Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatullo Ergashovga murojaat qildim. O'zbekiston shu qochoqlar xalqaro konvensiyasiga qo'shilgan emas va biz bir qator sabablarni, ayniqsa sabablarni hisobga olgan holda biz qochoqlarni qabul qila olmaymiz. Lekin shunga qaramasdan bugungi kunda ko'plab afg'onlar O'zbekistonda yashab kelishmoqda. Buning o'rniga ularga vizalarni kerak bo'lganda uzaytirib berish va'da qilindi. Va hech bir afg'on ijboriy ravishda, ya'ni majburiy ravishda Afg'onistonga deportatsiya qilinmaydi. Ammo bu og'ir va qiymatga tushadigan jarayon. Mana shu qiyinchiliklarga uchrayotgan afg'on fuqarolarini muammolarini hal qilib kelyapmiz. Ya'ni ularni registratsiya uchun pul to'lashdan ozod qilish masalasi, ularni vizalarini cho'zilishdan ozod qilish, puldan ozod qilish masalasi bu hal etilyapti. Xorijiy vizalar bilan bog'liq vaziyat qanday ta'sir qilayotganini yaxshiroq tushunish uchun men yana bir afg'on oilasi bilan uchrashmoqchiman. Ammo Muhammad Anvarning vaqti oz. Uning puli tugamoqda. Hamroy avlodim kelib O'zbekistonga o'madim. Feylan tushay. Ayni damda O'zbekistonga bolalarim bilan kelganimdan afsusdaman. Sababi iqtisodiy ahvolim unchalik yaxshi emas. Har oy viza va ichki ishlar xodimlariga ro'yxatdan o'tish uchun $400 atrofida to'lashim kerak. Bu juda ham katta pul. Uyimning ijara haqi yuqori. Uning ustiga elektr, barq va gaz xarajatlari ham bor. Til bilan bog'liq to'siq tufayli bolalar maktabga bora olmayapti. Bolalarimning 5-tasi maktabga borishi kerak. Ular hali yosh va 18 yoshga ham to'lmagan. 3-ta maktabga murojaat qildim. Hech biri bolalarimni qabul qilmadi. Qo'shni hayol bolalarga o'zbekcha o'rgatish uchun haftada 1 yoki 2 soat sarflaydi. Bu bir xayriya amal, ammo muammo yechimini topmagan. Maktablarga qabul qilish yo lozim bo'lgan til kurslari mavjud emas. Bu ularning avvalgi hayotiga hech o'xshamaydigan manzara. Afg'onistonda to'yxonam bor edi. Oyda 10-15 ta to'y bo'lardi. Biznesimdan mamnun edim. To'y musiqasini, to'y taomlarini sog'indim. Mehmonxonamni yopishim yoki ularga pul to'lashim kerakligi haqida xat yuborishdi. O'g'illarimni o'g'irlab ketishadi deb tahdid qildilar. Menda mablag' yo'q edi va ularni to'lashga qodir emas edim. Ertami, kechmi yo bolalarimni o'g'irlashlarini yoki menga muammo tug'diradigan biror narsa qilishlarini anglab yetdim. Biror ko'ngilsizlik sodir bo'lishidan oldin men shaharni tark etishga va bolalarimni olib ketishga qaror qildim. Taliban uning mehmonxonasini musodara qildi. Oilaning yangi biznes boshlash uchun daromadi yo'qoldi. Hammaning umidi bor. Biz ortga qaytishimiz uchun Afg'onistondagi vaziyat yaxshilanadi deb umid qilyapmiz. Bu bizning umidimiz. Bu endi bizning yagona umidimiz.
دیگه امید. وضعیت مرکب لشتردگن نرسه بو یرده افغانلرگه یاردن بیرلمیاد کاندر. بلشکن ملتلر تشکیلاتین این قاچقنلر بویچه آژانسی افغانلرگه باشقه میزبان دولتگه کوچیب اوچشده یاردن بیرده. اما 2006 یلده رسمیلر تشکیلاتن مملکتن ترک ایچکه مجبور کلشکن. اوشندن بیر قاچقنلر آغر تقدیرگه روپرا کلدلر. آرتکه قیتشدن باشقه چاره یاق. زینه و اونین آنس پرامیز اوچون بو خفکه طول حیاتکه قیتشدر. پدرم سیاست مدار بود. آتم سیاست چی ده؟ کنودکن سر حیاتمز یا منلشده. او قشمزن دوام اترا آلمدیک. خودکشلی کجمله کوپ ایدم و بزگه تحدیدلر کلا باشلده. درم مکتب نمیتونست بده خوارم. بز اوزمز بلن کیم کچک آلشکه اول گردیک و امکان قدر کوپ را قازان تواقلرنه آلب گلدیک. مالیوی معمالرمز بولگنه اوچن ینگدن ساتب آلالمزدیک. مشکل اقتصادی بود که نمی چیزا از خود استفاده کنیم. اما بو یردگی حیات هم قینچیلیکلردن خالی ایمست. نه دکان میتن به افغانا که اجازه بتن مثلا ما یک دکان آزوخ تام یا که کیم دکان آچشکه رخصت بیرش میده. افغالر اوز ناملرگه موتر یا که اوی ساتب آلال میده. او اوزبیکستان فقراسه نامده بولشی کرد. هر چیز به نام یک اوزبگ باشه. من اوقشم ویزاسیز یا که پولیسکه هر کنه بارمستن ایرکن حیات کچرشم یا ده روی خطن اتمستن یشاشم ممکنلیگنه تصور کلگندم. حتی تلفونلارمز هم اوچب قالده. هر آی موبایل تلفونلارمز نه روی خطن اتکازشمز کرک. پرامزنین روحی سلامتلگی یمان لشد. اونین فرزندلرنه بویرده یا که افغانستانده کلجگی یوکلگی تا باره حقیقت که ایلنب اوز تاثیرنه اتکازش مخته. آرزوی هر مادر از گولادش به یک جای برسه درس بخونه. هر بر آنه فرزندلر اوقب موفقیت که ایرششن استیده. اوز آرزولرگه یتشلرنه خوخلیده. اتکن یل شویرده بولگنمز کبه افغانستاندگی اویده بولشمز هم ممکنیده. ترمزده افغانلر با دولتلیگی بلن شهرت قزانگه. اونلب یللر دوامده افغان اشبرارمانلر سیاهلر و رستوران ایگلر شهر و اونین تونگی حیاتونه قزدرب کلشکن. پارخورلیک آرتدن تشکن پولر بلن افغانستان رسمیلره هم انشونده حیات کچرشکن. حاضر انار شربت ساتش بلن کن تبرتش درده. اسدی افغانستان عدلیه تزمده یریک لوازمگی ایگه بولگن. بز اونین اسمنه اوزگرتردیم. افغان حکومت عملدارلرنین مملکت تشقرسیگه پول آلوب چخب کتگنه حقه ده کوب گپرلده. شخصاً من اوزم حقم ده گپرمن. پولم بولگنده یا که پول آلوب کلگنم ده شربت ساتب اترمستن. حکومت قلشگه تام مناده برای قلگنده بس ترلی آدملرنه ایگرمه، ایگرمه بیش و حتی اتزیلیک قموق جزاسیگه حکم قلدیک. سراغ داریم کسایی را که بزنین اشمز توفیلی اونر قموقه تشلنده. خود جمهوریت ما اوش آدملر افغانستان جمهوریت قلگندن کین اکی کن اشده آزاد قلنده. حکم کردیم سرشان بندی کردیم. اونا در این مدت 20 روز یک ماه با سقوط امی دولت جمهوریت اسلامی افغانستان دوباره از زندان ها رها شدن. بعض همکسبلرم حل هموشه ایرده. من اولار بلن علاقه دامن. اولار یشرنب و دایما قرقوده یشیبده. اولار تشقرگه چقالمیدلر. خوفسز قالش اوشن اولار بر شهردن باش قسیگه کچو بودشده. اولار دایما یشرنگن جایلرنه اوزگردردلر. بویرده خوفسز حیات کچرمن دیب ویلمایمن. خارجیلیکلرگه شبه بلن قرش اوزبکستانده همان ساقلنب قالگه. اما بونگه سبب مملکتنین مستبد و محدود اتمشیدر. انسان حقوقلارنی آیاق آستی قیلیش بلن نام قازانگان دولتنی اسلام کریموف 25 یل شفقتسیز دیکتاتورلیک بلن اداره قیلدی. 2016 یلده او وفات ایتدی. آچیقلیک داوری یانگی اوزبکستان اوچون شعارگه ایلندی. آغیر اتمش اسارتلارنی یومشاتیش اوچون احتیاطکارلیک بلن اصلاحاتلار عملگه آشیریله باشلاندی. اوزبکستان و افغانستان ارتسدکی سودا علاقه لاره یخشلند. دوستلیک کپریگیدکی حرکت قزیده.
Termizdagi ushbu markazda sabzavotlar va mevalar bilan chegara osha savdo qilinadi. Yon atrofda yaqin kelajakda biznesni yana ham kengaytirish uchun yana qurilish ishlari ketmoqda. Tovarlarni chegara ora tashish uchun erkin savdo markazi. Bu rejalar Afg'onistondagi qaltiz vaziyatga qaramay hamon amalga oshirilmoqda. Mana shu chegaramizning ochiqligi, yuklarni borib ko'rgan bo'lsangiz, yuklarning o'tishi, insonlarning o'tishi mana shu bizni O'zbekistonni O'zbekiston rahbariyatini Afg'onistonga berayotgan yordamini ifodasi. Ammo O'zbekistonning Afg'oniston bilan hamkorlik qilish istagi uning inson huquqlari bo'yicha majburiyatlariga rahna solmaydimi? Kobul qulaganidan bir necha kun o'tib, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi bayonot tarqatib, Taliban harakati bilan kelishgan holda Termizga qochgan 150 nafar afg'on hech qanday zarar ko'rmaslik va'dasi bilan qaytarilgani haqida e'lon qildi. Ammo inson huquqlari xalqaro qonunchiligiga ko'ra odamlarni ta'qib, shafaqatsiz muomala yoki qiynoqlarga duchor bo'lishi mumkin bo'lgan joylarga yuborish mumkin emas. O'zbekiston hukumati afg'onlar ta'qib yoki zarar ko'rish xavfiga duch kelmagani va ularning xavfsizligini nazorat qilishda davom etayotganini aytdi. Vatanim Afg'oniston chegaralariga qarab Termizda uchratgan oilalar yodimga keladi. Ular menga dunyoning boshqa qismlariga qochib ketgan ba'zi afg'onistonlik do'stlarimni eslatadi. Bir yonda zulmatga botgan Afg'oniston haqiqati, boshqa tomondan kindik qoningiz to'kilgan vatandan qochib ketish harakati va ayni damda yangi o'zga yurtlarda boshqatdan hayot qurish uchun kurashish azobi. Endi esa ko'plar nazarida begona mamlakatga aylangan Afg'onistonga qaytishga majbur bo'lish yurakni tilka pora qiladigan holatdir. Shunga qaramay, ularning kunlari o'tib turibdi. Zarg'una Humon yorug'roq kelajakdan umid qiladi. Modellikni juda yaxshi ko'raman. Bu yerda ishlab, hijob uchun model bo'lishni istayman. Oilam, do'stlarim, tanishlarim meni tanib, men bilan faxrlanishlarini istayman. Kuchli va mustaqil qiz bo'lishni istayman. Ammo kunlar oylarga aylanar ekan, qorong'u va vahimali xavotir hozir ham arimagan. Uning onasi moliyaviy qiyinchilikdan chiqish uchun u va singillarini majburan erga berib yubormasmikan? Men Afg'onistonga ketishni xohlamayman. Lekin pulimiz yo'qligi sababli qizlarimni turmushga berishga majburlashim mumkin. Xohlamayman buni, lekin chorasizman. Bu oilaning ozodlik izlashi qiymatga tushmoqda. Afg'onistonda hech narsamiz yo'q. Bor pulimizni bu yerda sarflab bo'ldik. Hamma narsa qimmat va bu yerda shunchaki begonamiz. Muhammad va uning oilasi uchun O'zbekiston xavfsiz joy. Bolalarim qo'rqib qolgan. Ular hali yosh va Talibonni ko'rmagan. Uning bolalari, ayniqsa 8 yoshli Ikrom maktabga borishni istaydi. Ammo hozircha arosatda hayot o'tib turar ekan, bu esa ijtimoiy erkinlik hamdir. Bolalarim men va onasini tashqariga chiqishini ko'rib xursand bo'lishadi. Bu oila bu yerda ham hayot boshlanishini Xudodan so'rab iltijo qilishadi. Afg'onistonga qayta olmayman. Shu yerda ekanman, O'zbekistondan minnatdorman. Ular shu yerda qolishimizga izin berishdi. Viza masalasini yumshatishdi. Hozir viza bilan bog'liq muammomiz yo'q. Hozircha Hasadiy Termizda o'zini xavfdan xoli his etmoqda. Ammo chegara osha Taliban turar ekan, bular bari o'zgarishdan xavotirda. Afg'onistonning bunday vaziyatga tushib qolishini hech kim tasavvur qila olmasdi. Bu yerda 20 yil ichida xalqaro hamjamiyat ko'maki va mehnati bilan barpo etilgan hukumat, oyoqqa turgan davlat 5-6 oy ichida birdan quladi va hamma narsadan mahrum bo'ldi. Xalqaro hamjamiyat bizni tashlab qo'ymasligi kerak. Hamma chiz dar ham bar ham xur. Ingiz namesha ki jome jani mor tanobam.
اولار همه نرسانه یغشته و کتشکه تیار. شرایط قسمه شد که بسیار زیاد آل زندگی سرسان. شرایط حیاتم بزنه آغر قلب قویگن. بو یرده آغر یلنه اتکزدیک. یک جای برسه. همه سه بی خوده کتده. اولار تعلیم آلمه بر یلنه یقاتشته. جمعش از درس و تحصیل مونده. ایده اشتواقلار دیرلی بوش. آخرگی ایده اشتواقلار یورتگه قیتششون ساتوفگه خویلگه. میفهمیم که شرایط در افغانستان افغانستان در ایالت احواله بو یردگدن یومان راقلگینه بلمن. افغانستان اجازه بیرون شدن بدون روپوش نداریم. آیله ایسه بولنب کت مخت. پرامیزنین ترمش ارتاقه طالبانین قراروی خطه ده. شنینگو چون اونین افغانستانگه قیتشه اولم بلن برابر. او ایکی آشدی اغلی بلن قالده. ایاللر او بلن خیرلشمخده. اولر دوستلی کپریگه آرقاله یشرنب اتکزلدگن حیات که قیتشمخده. جود قرقه یپمه. اتکن خفته دوامده قرقه ده یشدم. قنده قلب افغانستانگه قیتسم بولده. قنده قلب تورت قزم بلن قیتمن. و اولر مکتب که بارا آلمسلگینه بلب قنده یشیمن. کمدر ایشکلن تقلدسه همه سه قرقب دورده. که بیایه همه گی می ترسد. اولادا همه شوق می دیمه. اولر افغانستان گی قید کچ آرد که قیدشلرگه باشقه ایزن بیرلمید. طالبان ایاللرگه ایرکه قرنداشسز مملکتنه ترکیتشنه تحقیق لگن. اولر ینه کورشدلرمه یا که یوک بونه اوزلره هم بلشمید. افغانستان جمهوری که تزمه قلاش آردن کوپلاب زیالیلر مملکتنه ترک ایتشکا مجبور بولشده. شنیدیک سیاسی اوزگارشلردن آلدن ترلی سبابلر بلن افغانستاندن چقن متخصصلر مملکتگه قیت برا آلمایات گالن ایتشده. اولردن بره بلخ بلم یورتنین تیبیات فاکولتس استاده شفاکار گل احمد تانش. او حاضر اوزبیکستاندگی کسل خانلرنین برده فعالیت قلمخته. همکارم فیروز رحیمی اوزبیکستاندگی سفر چاقه دکتر تانش بلن صحبت لشکن و اولیگه اولردن افغانستان نیگه ترک ایتنگ زیب سورگن. جمعت که افغانستان طالبان قرگه تشکنگی می بوقت که فاریا بولیتی که آن مساوله قیاستن باشلگی ایدم. تیبیات برلشمسن باشلگی ایدم. او حالت چی یمان بزلگه نمان که خاطره باردن رو چین که چون من تبیات باشگانه باشگرمسی یا رئیسیت اونو یدم من اوشه مرده آلتای طالبانه قمان خانه سید قمدله طالبله و من یعنی هم آلتای دن که یعنی هیچ منی بر نمه کلمه که کچیدین سیدگر نمه بو بکنده اونو اوشه بله منی قمان خانه پوی بدر او وقت میونه پاکستان که در یعنی بیش یل من مهاجر بولدم اوشه بله هم بیش یل اونه نره برینچی وقتی که طالبان کتگلردن که این دوباره مزار شرف که کردم. یعنی شو تصوری که بزرگ آردن ننمم شون خوف شو قرقشلا بارده و اونو یعنیگه هم وقتی که مزار شرف یمان حالت که توشته مثلا محاصره یده شونو ویلده که اگر بولیم که تبرسه من آیلم بوده من عیده که سید حاضر شو خیصه بر بایساف سیلر دامه که بولمه شون دا بر حالت یمان بولیم خواسته سیز گه حیات خواف هست که بومسنده اولم التماس کلده منم کلدم. سیز ایش تا بالا من دیم اویلگن بدینگیز یعنی ایش داشتن خاخلر بدینگیز؟ یک اصلا من اند بوری کلیب ایشلیمن ایش اوچون مراجعت کلمن دیگن اویلگو ایمسیدم تا که بر حالت بیلی بگنچه وزیعت اوزگرش کنچه من بیکار قلمسم شو من بولشم خلقه اگر مفید مؤثر یا خملی اونولی بسه خدمت کردم دیگرانم چین شو بله من یه شرکت التماسم دن قبول کرده و جدلان کرد تکشیره اشتاب شده من. سیز باشکه ولایت اردن بیرون مراجعه کردی ات کن کسلر سانه آشکار نیتینگیز. این دست سیز گه مراجعه کردی ات کن افغان کسلر هم بارم. اونا یه کنده یاردم یک کسی هم سیز. ها او
bizde manştırımızdan niçe ayolda geldi buranı dema mesela kestiru diye sizler asikşan kırdı bollalar nişler kemiğin buri kedi buranı ameliyat kırdı bollalar aldı ve her gün birtay kita tırmızdan dema Afgan halklar bizden liçiniye uçun ya tedavi için kilerdi ne buraya? Hozirda sizni asosiy qiyinchiligingiz nima? Kasalxonani boshlig'i bilan hammasi, boshqa vrachlar, doktorlar hammasi men bilan munosabatlari yaxshi, ko'p yaxshi ko'radilar. Aytaversa, hokimiyat ham meni qadr qildi, necha vaqt oldin qadr qilib, tahsinnomalar berib, to'n tashladilar. Rahmat kelganingizdan deb men bu yo'llardan hamma O'zbekiston xalqidan, O'zbekiston davlatidan bu tomonlardan men nimaman, roziman. Vali meni iltimosim bo'lganiki, men agar mumkin bo'lsa, oilamni a'zolari o'rga yashaydilar, ular ham meni yog'limdan xafa bo'ladilar, zerikadilar. Shuning uchun men ham agar oilam bo'lganiga, fikrim orom bo'lib, ruhan yaxshiroq xizmat qilishga urinishim mumkin. Shu iltimosim hozirgacha bajarilmagan. Siz o'z oilangiz haqida aytib beringiz. Ikkita o'g'lim doktor bo'lishdi, bir qizim doktor, bir qizim ham yana bosh laboratoriyaga doktor, bir qizim ham yana hamshiraga masalan tibbiyot sohasiga ishlaydi. Ikkita kelinim doktorlar emas, ginekologlar va bu yerda shu agar kelsa ularni imkoniyati xizmat ko'proq bo'ladi. Va shu yerda qattiq kerak bo'ladi shu yerda. Juda mana shu yerga glavraj rais atomi bilan hammasi shularni kelishini agar menga nima berganlar, ular kelsa birga bizga xizmat qilsa deb. Ular kelsa ham par alovayki ular birga kelib bekor emas, xalqqa xizmat qiladilar. Va yaqinki vaqtiki men Afg'onistondan kelganim uchun ular hammasi nima xavfsizlikda yashaydi. Esos qiladilarki ularni hayotlari xavf ostiga, tabiiyki ular hamisha xavotir oladilar, ular hamisha ruhan tinch emaslar. Ular sizga nima deyadi? Ayolim o'zi endi mana bemorligi bor, qalb taklifi bor. U har kuni xavotir oladiki, mana nima bo'ldi? Men bir narsa bo'lib qolmasam, o'lib qolmasam, nima kelmadingizmi? Oke, keling demaydi, kelmang deydi, mana shuna shunda nima bo'ldi? Bizlar ham bora olmadik, yo masalan, siz kela olmadingiz. Bu gapni eshitib men ruhan men xavotirganman, ruhan men besor stress fishorga yuganman. Afg'onistonga qaytish borasida o'ylaysizmi? Taliban davlatidan ham umidimiz buki, endi bular kelishlari, kelishuv qilishlari kerak. Xavf, xatar va mana bu ruhiy fishorlarni xalqdan ko'tarib, iqtisodiy lahozdan xalqqa mesela yordam bersalar, xalqqa sharoit yaratsalar, tijorat ravnaq topsa, maktablar, universitetlar bular ravnaq topsa, ishlar ravnaq topsa, to'g'ri bizlar ham xalqimizni yaxshi holatga ko'rsak, tabiiyki holat yaxshi bo'lib ketaversa bizani borishimiz 100% 100% mumkin kela borsak vatanimizga, xalqimizga, kasallarga va muhassislarga xizmat qilsak deymiz. Afg'onistonning kelajagi haqida nima deb o'ylaysiz? Qanaqa istak va orzularingiz bor? Bu vatanim ko'p do'stlar bo'lsa. Ali mutaassib bo'lar, hamma orzular. Bakın, yaksın şu.